Assalomu alaykum, Doniyorbek kanalining obunachilar. Bugun Xorazm mashina bozoridan zo'r mashinalarni tushirdik. Damozlar videosi ham chiqadi. Xudo xohlasa, video like bosib, obuna bo'lganlar obuna bo'lib qo'yinglar, do'stlar. Zo'r arzon mashinalarni tushirdik. 3 may sanasiga ko'ra telefonlarni yozib qo'yibmiz pastda. Bemalol havolashib, mashinalarni savdolashib olaverasizlar. Hammaga katta rahmat. Like, подписка unutmanglar. Matiz 2010 yil, lyuks konditsioner. Avtomat. Do'stlar, avtomatini ko'p so'rar edingizlar. Matizni avtomati bormi deb. Ina Matizni avtomati. Yurgani 121 ming ekan. Hozir yana yuriydi bu. Yana. Mashin dim zo'r holati. Hech yerida bir zanglagan, panglagan, potlovga chiqqan yeri yo'q, do'stlar. Chepli, аккуратный mashin bo'lib turibdi. Ha, bu yaqin buni? Ha. Yaqini ko'radi deymi? O'zimiz bildi aytganda. Yana oynaga knopkada tushib chiqadi. Kirs. Mashina saloni аккуратный, чётко. Yana avtomat ketdi, bosdi. Voh, Matizni avtomat zo'rlar uni bir. Yana u shink. Yurishlardan gap yo'q. Korobkasida, motorda hech qanday ayb yo'q. Ходовой lar ham miq. Ходовой laridan ham ish yo'q ekan bu. Oh. Voy. Olib qochadi bu. Chotki holati. Lazzat Bitta yurasing keladi ekan bunda, aylanasing keladi ekan. Boya parametr bunda. Necha so'm endi bu bahasi? Bahosini 43 million deyapman. Hava. Ustida kelishib beraman. Sizni obunachilaringizga qo'ldan kelsa kelishib beraman. Necha so'mlar bitadi endi? Kelaversalar kelishib beramiz. Lyuks konditsioner, metallar ham tayyor. Metal ham yaqinda qo'yilgan. Bir yil Yaqinda bo'lgan. qo'yildi. Ha, Buni benzin narsa bo'lgan. Konditsionerlar ham ishlaydi. Полный ishlab turibdi hamma o'zlari. Hamma o'zlari ham ishlab turibdi. Ha. Аккуратный zo'r mashina. Hammalarni. Mashina. Durustlangan motiv bo'lib turibdi holatlari, bizning holatida заводской. Bilmadim. Halol yurgan, любой yerga подписка turaversalar. Hammalar chotki. Buni orqa tarafdan ham yuzib qo'ydi. Qo'lniylari hamma o'zlari tayyor. Hech o'zlari so'ratmaylar. Metal ham qo'yilgan tayyor. Metallar ham toza. Tayyor o'ching. Telefon nomerlarini ham aytib bering. 99 99 747 747 0006. 0006. 2009 yil, do'stlar, qora цвет Matizina. 2009 yili. Mashin zo'r holati, 97 ming yurgan. 97 ming o'zini yurganmish. Qatiqqan shunday. O'zi bitta yurgan. Shu yerda to'xtagan ekan. Kraskalar bor mashinada. Слева сплошной. Сплошной. O'zi shunday o'zini цвет imi yo boshqa? Свет еще. O'zini цвет i. Mashinam bo'yatgandan свет. Shu цвет ni mashindan bo'yatgan. Metallari bor. Metallari bor, 18 metr. 18. Удар yo'q aq mashina. Ular yo'q ekan. Necha so'm aytib turibdilar mashina? 27. 27 dan Generalni ham o'tmaydi shu. Generalni ham o'pparlar shuning ichida 27 million so'm. Bitar shu, ha? 27. Generalni ham o'pparlar deydi. Telefon nomerini ayting. 90'lık. 90lik 090 090 87 87. 87 87 telefon orasidan arzon kelishib beradi. 13 yil delfin цвет. Eng Matizlarning zo'r цвет edi. Bu красотка. Простой ekan. Metallar bormi? Metali bor. Konditsioneri bor. 68 ming. Qiziq ketdi buni ishi. Sal tushirib qo'ymasangiz aynasini. Родной, краска праска yo'q bunday. 22 kilometr. 22 da metan qo'yilgan. Buni bahosini necha so'm aytasiz? 45 deb turibman. Gelişip beramiz. 45 million so'm. 13 yil nima? 45 million so'm aytib turibdilar, kelishamiz deydi. Telefon nomeri ayting yana bir. 90'lık. 90lik 090 090 87 87. 87 87 telefon orasida. 14 15 kuzov. 14 15. 14 yil texpasport. Kuzovunda zang joylari bor, yili toza, metan gazlar bor. Ha. Motor olib to'laymaydi. Bolta deysiyalar, motor olib to'laymaydi. Ey, buni icham shundaymi? Necha so'm aytdi usta 14? 35. Ha? Shular ishdan kerak. 100% родной. Necha so'm aytasiz buni? Qaytinglar bitta. Telefon nomerlar? 99lik 428 98 99. 2010 yil. Metalik svet Matiz, metallari bor. Salon qismi, monitor qo'yilgan, yurgani 237 ming kilometr yurgan do'stlar. Краска nerida bormi? Краска zenglari ishlangan buni. Metan o'tgan yil qo'yilgan. Benzin Metan 1 yil bo'libdi hali qo'yilgan. 15 Benzinda yurgan. Покрышка lari yangi. Zang joylari bir marta ishlanganmi? Xohlasalar ishlatib beraman. Motor olib to'laymaydi. Yo'q, olib to'lamaydi. Motor garantiya. Удар yo'q mashina aniq. Удар yo'q. Удар bo'lsa pulingizni qaytib beramiz. Bahosini necha so'm? Bahasi 33 ta turibmiz, kelishtirib beramiz. Bittadan o'yinlarga aytavering. Bittadan 30 bo'lsa beraman. 30 bo'lsa. Ova. Telefon nomerlar 88 88lik 203 203 73 73. 73 73. Bo'lib to'lov o'yinlar yo'q, naqd puli. Oldin o'tishlari general. Generalni ham bir po'minay. 2014 yil ay. 2014. Metan gazlari bor. Yine maş. Свет a qaranglar. 158 ming kilometr yurgan, простой ekan. 158 ming yurgan. Краска nerida bu? Yo'q hech yerida. To'rt yangi покрышка lar. 14-yilni bahosini necha so'm aytamiz buni? 35 million so'm ustunda kelishib beramiz deydi. Telefon nomeri ayting. 99lik 960 19 77. 14 yil. Zanjalar ishlangan 14 yil metalik свет Matiz. Metallari bor. Gidrolika bor. Покрышка lar yangi. Zanjalar ishlangan ekan, faqat mashinamiz 163 ming kilometr yurgan. Ustam meni tushirdi, obunachilarimiz uchun tushirdik shuni. 14-yil. Necha so'm aytasiz buni? Bu bolan yeri 33. 33. Bo'ladi, yeri 33 million so'mdan kelishiladi. Bizning kanalda aytib kelsangiz hamma narsa kelishiladi. 2010 yil. Keyingi Matizimiz 2010 yil. Metani bor. Motorlar olib to'laymaydi. Açılmamadı. Musulmon. Zanjalar ham ishlanmagan buni. Hech yeri ishlanmagan. To'rt qalin ishlangan. Ishlar ichida hammasi 22 ta turibdi deysizmi? 121 ming kilometr yurgan do'stlar. 10 yil. Necha so'm aytdingiz buni 10? Bu bittadan 30. Bittada 10 yeri 30 million so'mdan ozgina kelishiladi. Yashil. Vermek beremez. Xayr ko'radi, aytib beradi. Sen kanaldan kelsa. Telefon nomerini ayting. 93 93lik 745 745 35 55. 35 55. 15 yil Matiz. Metallari bor. Konditsioner ham bor. 2015. Motorlar olib to'lamaydi. Yurgani u borlar ham qo'yilib, u ichi tuzilibdi-ku. 114 ming kilometr yurgan do'stlar. Salon qismi. Nerede краска bor mashina? Краска yo'q. Краска yo'q mashinada. Qalin ham zutilmaymi? Zutilganmi? 15 necha so'm aytdi salon bahosini? 45dan kelishib beramiz. 45 dan kelishiladi. Telefon nomerlar 99 99lik 423 423 30 50. 30 50. Telefonlashaverasizlar. Matiz kerak bo'lsa. 2011 yil Matiz. Bu ham konditsionerli. Metallar bormi? Bunda bormi? Metali bor. Yurgani 100 ming deb turibdi. Краска nerida bor? Zang ishlangan, eshikda bormi краска? Удар yo'q. Qani buni metani? Shuni aytib mana metan bor degandan keyin metan so'ratib mana reduktor hech yerida yo'q. Endi akalla ketdi. Bundan metan yo'q. Benzinda Toshkentda. Toshkentda yutgan mashina. Toshkentda yurgan. Necha so'm aytasizlar buni? 38 dan kelishib beramiz. 38 dan kelishib beriladi. Telefon nomerlar? 99 99 423 423 30 50. 30 50. Yılı neçə bunun? Yılı? Bunun yılı 2009 var. 2009 mu metal esiyor? 2009 yıl Matiz metalları var. 3 de porşunluk. Qoyulgan metallar. 20 2009. Nerede kraska var maşinin? Bu Zencürük işlengen. Zencürük işlengen. Yürgeni neçə bu 400 neçə mingdi? Yok ay 150 yürgen görübe yukura bir. 148 de tutması. 150 ming yürgen. 23 yıl metan koyulan. Şu an bizinde yürgen ya. Almaşamız. Benzinde yürgen. Bahasını neçə som aytasın bana? Bunu ben mesela 20 20 Şunda bir ton yarım ton gelişip beremiz. 28 milyon som aytıladi. Ova. Bir som yarım Bir som yarım som gelişip beriladi. Telefon nomerini ayting. 95'lik 95lik 787 787 52 25. 52 25 telefon raqamlari arzon matiz kerak bo'lsa 28 million so'mdan 2009 yil kelishib beriladi. Ham bo'lgan. Shumki bo'lib motorlar olib to'lamaydi. Yok rasxotu yok вообще. Mashinani 5 ta veraganda 5 yilda rasxodi yo'q. 28 dan kelishib beriladi 2009 yildan. 2006 yil. 2006 yil Matiz oq svet o'zan. Yana oq svet yetmagan dirang. Dim arzon bahoda do'stlar. 249 ming kilometr yurgan. 2006 yil. Metal ham bor, a? Metan ham bor, srok ham bor. Metalni srok ham bor. Ходовой ham zo'r. Mashinani holati motorlar. Olib to'laymaymi motor? Yo'q, yeymaydi. Olib to'lamaydi. Oppoq svet. Shu yerda zang joyi bor ekan. Mashinani bahosi tan narxi bitari 15 million so'm. Telefon nomeri ayting. 95. 95lik 730 20 21. 20 21. 15 million so'm. ay. 5 milyon sana böyle. Oh, yana 15 million so'm. Tiko bak. Sizin abone sağlığı veremez 15. Yani 15 alıp gidersin. 2012 yil Best mi bu? Best. 4 porşilli Best. Bestni yurganicha mi? 120 ming kilometr yurgan Best. Kraska? Shu kalenlarda bor. Ikki kalenda. Motor olib to'lamaydi. Zo'r holatda. Bahasi necha so'm Matizni? 35 deymiz. 35 deb aytasiz, kelishiladi. Telefon nomerlar? 50'lik 50lik 130 necha? 330 330 02 84. 02 84. Bo'lib to'lab barter bir narsalar bormi? Mashina variantlar. Bor, ha? Beramiz ama yetmese turib beramiz. Yetmasa turib beramiz deydi. Barter ham bo'lar edi. 2017 yil Matiz 45 million so'm aytib turibdilar. 2017 yil. Metallar ham bor. Kraska yo'q, ha? Krel kapot Krel kapotda kraska bor. Yüzünde var. Yuzunda. Udar bo'lmagan, покрышкалari yangi. Ya, Olib to'lamaydi motor, ha? Yo'q, garantiya. Garantiya. Ходовой motor garantiya hammasi. Qo'lli ko'z. Necha so'm aytasiz? 45 dan kelishib beramiz. Telefon nomeri ayting. 99 99 423 423 30 50. 30 50. Kelishib bo'lgandan keyin ham 1 million so'm qaytib beraman deydi bizning kanaldan kelganlar uchun. Telefon uraverasizlar. Ko, yılı necha bu? 99. yıl. 99 yil Tiko. Motor zo'r holatda. Motor yeysin rasxod yok. Rasxod yok. Senden bir ihtiyacı Tiko o'ynab. Motorchilar yozadi hozir. Sal bir tiqirdi bor bir narsasi bor ekan. He, yok. Motorchilar. Hakiki zor. Yurgan kilometri 229 ming kilometr yurgan. Mashina holati zo'r do'stlar. 24 million so'm aytib turibdilar. Kelishiladi undan. 24 million so'm. Sveti zo'r svet. Boshda shunday svetlar zo'r edi. Sağ tut. ...24 million so'mdan kelishib beriladi. Telefon nomeri ayting. 94'lük 94lik 237 237 88 55. 88 55 Tiko zo'r yana do'stlar. Necha bu? 2000 yil родной краска. Краска si yo'q hech yerida. Biz o'tiradigan yerlari bor, краска lanadi. Deyiz beradi. 259 ming kilometr yurgan. Nosi bor bunun? Propanı mı? Propanı bu gazı bor ekan, dokumentami. Kraskalarında da o'tiradi, kraskalarında. Bir iş pastlarında bor, bizdan ikkita bo'ladi. Lekin defalarni tekshirib olaversinlar. Bahası necha so'm bunun? 25 so'm ha. 25 so'm. Motorlar ham zo'r. Yakıp gösterse yakıp ham gösteraman. Motorlari zo'r dedi, yaqin. Tekshirib olaverasizlar. Tiko. Zo'r motorlar. Necha so'mga bitadi bu? Bitadigan yerini ayting. So'rab olaveradilar ustida. Necha so'm? 15 so'm, 18 so'm. Yo'q. 19-20 so'radilar. 19-20. so'radilar. 19 million. Ava. Odam bilan. Telefon nomeri aytingiz. 50'lik 50'lik 151 151 34 38. 34 38.